Duoga qo'l ochgan bandalarni Xudodan so'raydigan narsalari, Parvardigordan tilaklari qanday bo'lishligi kerak ekanligini va o'sha duoning soyasida banda hayot kechirishligi kerak ekanligini uqtiradi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Va idza qadaytum manasikakum fadhkurulloha kadhikrikum aba'ukum aw ashadda zikra. Faminan nasi man yaqulu robbana atina fid dunya وما له في الآخرة من خلاق ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ibodatingizni tugatgach Allohni ota bobongizni yod etganingizdek balki undan ham ortiqroq yod eting. Makka mushriklari qadimda haj qilsalar, hajlarini ado qilib bo'lgandan keyin sherxonliklar qilardilar. Faxrlanardilar. Ularni eng faxrlanadigan narsalari ajdodlari, bobo kalonlarni qilgan ishlari-yu ularning zabardast pahlavonliklari edi. Alloh taolo nima deydi? Uni qo'ying, o'tganlarni zikrini qo'ying. Ularni qanday johiliyatda zikr qiladigan bo'lsangiz, Alloh taoloni zikr qiling. Yaratgan Parvardigorni zikr qiling. Sizlarni ichlaringizda, ya'ni ularni ichlarida ey Tangrim shu dunyomni obod qil deydiganlari bor. Bundaylarga u dunyoda hech qanday nasiba yo'q. Ya'ni haj qiladilar, amal qiladilar, ibodat qiladilar. G'am o'yu fikrlari shu dunyo. Agar namoz o'qimasam, tijoratimga kasod bo'ladi. Zakot bermasam, molimga o't ketadi. Agar bu gunohni qilsam, farzandim kasal bo'ladi. Demak, g'am g'ussalari shu dunyo. Qilgan katta orzulari shu dunyo. Allohni oldiga qanday javob beraman? Ruzi qiyomat Allohdan qanday uzr so'rayman? Bu gunohimni qanday yopaman emas. Vaholanki Alloh taolo bilan ular deydilar, oldi berdi qiladilar. Men ibodatni qilaman, molimni ko'paytirib ber. Men yomonlikdan saqlanaman, farzandimni sog'lom qilib ber. Men u ishni qilaman, bu ishni qilib ber. Yo'q. Alloh nima deydi? Va minan nasi man yaqulu robbana atina fid dunya va ma lahu fil axirati min xalaq. Shunday odamlar borki, robbilaridan faqat shu dunyoni so'raydilar. Oxiratda ularga nasiba yo'q. Haqiqiy odamlar, dunyo va oxirati obod bo'ladigan odamlar nima demoqchi darkor? Robbana atina fid dunya hasana va fil axirati hasana va qina azaban nar. Ana saodatmandlik kaliti shu. Saodatmand odam shu. Ular nima deydi? Yana ey Robbim, bu dunyomni ham, u dunyomni ham obod qilgin. Do'zax azobidan bizlarni asragin deb Allohdan so'raydi. Ya'ni ular bu dunyomni ham obod qilgin deydi, u dunyomni ham obod qilgin deydi, oxirat azobidan meni asragin deydi. Ulaika lahum nasibum mimma kasabu Wallohu sari'ul hisob. Bundaylarga qilgan amallari uchun oxiratda nasiba, ajru azim bor. Alloh juda tez hisob-kitob qilguvchi zot deb marhamat qiladi. Demak, Parvardigor olam bizni sizga saodatmandlik kalitlarini uqtirdi. Bu dunyomizni ham obod qilishlikka harakat qilish, u dunyoni ham obod qilishlikka harakat qilish.